Lison uttayr. Yoxud quş tili. Alisher Navoiyni shu kitobini 6-sinfda o'qiganimda miyam qayolaga deb ketib qolgan. Chunki ko'p narsani tushunmaganman. Kitobning mazmuni hayotda mazmuni nima? Hayotdan maqsad, yashashimizdan maqsad nima degan mavzu bo'lgan. Qisqacha qilib tushuntirganimda bir necha qushlar dunyoga sayohatga chiqishadi, dunyoni kezib, hayotning mazmunini izlashadi. Hayotning mazmuni nima ekan? Nima yashayapmiz degan savollar ularni qiynaydi. Oxiri menga juda ham miyamni qop ketgan, chunki tushunmaganman. 6-sinf bolasi. Katta bitta zanavis tushadi deb aytdi. Katta bitta oynada qushlar bir-biriga qarab turganini ko'radi. Shu yerda kitob tugaydi. Shu joyda Senekaning bitta gaplari esimga tushdi. Hayotdagi eng katta illyuziya biz bir-birimizdan ayrı, bir-birimizdan separate ekanligimiz deb aytadi. Haqiqatan ham butun dunyo bu bizni aksimizni ko'rsatib turuvchi katta bitta ko'zguga o'xshaydi. Agar birovga yaxshilik qilar ekanmiz, biz o'zimizga uni qilamiz. Birovga yomonlik qilar ekanmiz, uni ham o'zimizga qilamiz. Agar bu haqiqatlarni biz tushunadigan bo'lsak, hayotda yashashimiz ancha yengil bo'ladi. Hech kimga baho bermaymiz, gossip qilmaymiz, yomonlamaymiz, yomonlik ham kutmaymiz. Kimgadir bir nima qilar ekanmiz, biz xuddi o'zimizni aksimizni ko'rib turayotgan oynaga qaragandek, mana shu narsani o'zimga qaytishni xohlarmidim degan qanaqadir bir savol bilan approach qilishni boshlaymiz.